Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Sog'liqmisizlar? Sport bilan eski nomli challenge'imizni bugun 60-kunidamiz. Bugun sizlarga bir hikoya o'qigandik, shuni ulashib ketmoqchimiz. Bir podshohning bisotida yolg'izgina bir o'g'li bo'ladi. Lekin unga na bir saltanatni, na bir shohlikni yoki oddiy bir ishlarda buyursa ham eplab qilolmaydigan bir no'noq bo'ladi. Podshoh o'ylanib, bunga qanday bir kasb hunarga bersam ekan deb o'yga cho'madi. Shunda uni fikriga folbinlikka bersammikin degan o'y keladi hamda saroydagi eng katta folbin ustozlarni oldiga borib bu fikrni aytadi. Ustozlar rozi bo'lishadi, ya'ni podshohni amriga qarshi chiqmasdan bolani olib ketishadi. Oradan yillar o'tadi, bolani yetaklab qaytib kelishadi. Hamda tiz cho'kishib aytadiki, "Podshohim, – deydi, – bolangizga, shahzodaga barcha sir asrorlarni o'rgatdik, bizga nima ma'lum bo'lsa, unga hammasi ayon", deydi. "Yaxshi", deydi. Podshoh o'g'lini sinash maqsadida qo'liga uzugini bekitadida aytadi. "Aytchi", deydi. "Qo'limda nima bor?" desa, o'g'li qumga nimalarnidir chizib, rom kitobini ochib olib o'tiradi. Keyin aytadi. "Ko'zi yumaloq", deydi. "O'rtasi teshik, nimadir bor", deydi. Podshoh xursand bo'lib, "Barakalla", deydi. "Sen alomatlarni topding. Endi uni otini ayt menga", deydi. O'g'li o'ylanib turib javob beradi. "Tegirmon toshi", deydi. Shoh faryod chekib ketadi. "E", deydi. "Bilim kuchi bilan alomatlarini aytding-u, lekin inson qo'liga, kaftiga bir tegirmon tosh sig'masligiga farosating yetmadimi?" degan ekan. Ya'ni bilim kuchi bilan shuncha narsani oldi, ammo o'zidan haqiqatdan u narsa berilmagani uchun, ya'ni farosat degan narsa berilmagani uchun fahmlay olmay shu narsani aytgan ekan. Shuni ulashib beray degandim. Assalomu alaykum va rahmatulloh.